ayollarga o'xshagan biror bir kishini men bilmayman. Fazilat jihatidan, hurmat, ehtirom jihatidan ayollardek boshqa biror kishini men bilmaymanki, tudxilu abohal jannata tiflatan. Go'daylik paytida otasini jannatga kirgizib yuboradi. Ya'ni erga berginga qadar uni rioyasini qilib, chiroylik odob, axloq o'rgatib, salomat iymonda, islomda tarbiyalab, erga bergincha bo'lgan mobaynidagi xizmatiga Alloh taolo otasiga nimani beradi? Jannatni beradi. Va tukmilu nisfa dini zawjiha shobbatan. Voyaga yetib erga tekkandan keyin erini, dinini yarmiga kifoya qiladi bu xotin. Qarang, yoshligida otasini jannati qilar ekan. Erga tekkandan keyin erini, dinini yarmiga kifoya qilar ekan. Payg'ambar alayhisolatu vasallam hadis shariflarida marhamat qilganlarki, qachoninki bir soliha, diyonatli ayolga nikohlanadigan bo'lsang, bas seni dinini yarmiga o'sha ayoling kifoya qiladi. Faliyattaqillaha fishatri soni. Dinini ikkinchi yarmida taqvo qilgin, jannatga kirasan deganlar. Qarang, erini, dinini yarmiga kifoya qiladi. Wal jannatu tahta qadamayha umman. Qachon endi bu ayol onaning baxtiga musharrab bo'lsa, jannat uni oyoqlarini ostida bo'ladi. Mana shunaqangi fazilatga ega bo'lgan kishini bilmayman ayollardan boshqa deb marhamat qilgan ekanlar.